Akromalik, Halka, Kıssa, 12. Bab. Abdullah Yarqın Uyghur diyarga uçup bararken, ana yurt didarıdan biraz bolsa da hayecanga tüştü. Har hil ma'lumotlar uning tasavvur dunyosida vatan qiyofasini mujmal holga keltirgandi. Uchoqdagi yo'lovchilarning xotirjam chehralari Xitoy tomonga yaqinlashganlari sayin xavotirga cho'lg'anayotganini Abdulloh yaqqol sezdi. Kulib turgan ko'zlar ma'yuslashdi. O'z-o'zidan boshlari egildi. Odamlar o'ychanlashdi. Yuzlardagi ajinlar ham quyuqlashib, ko'payib ham ketdi go'yo. 30 yilki bu makonlardan yiroqda suv ichgan, go'dakligidayoq qardoshlar o'lkasiga taqdiri olib ketgan bir farzand o'laroq Abdulloh bu holdan ajablandi. Zotan u hali haqsizlik ta'mini totgani yo'q. Zotan u zulm changalida hargiz ingranib ko'z yosh to'kkan emas. Mustarib va mazlumning olamini istirob chekmagan va zulm ko'rmagan zot qayerdan bilsin. Uchoq bir silkinib pastlay boshladi. Tuyqus Abdulloh o'z kayfiyatida og'ir havoni sezdi. Uchoqning g'ildiraklari yerga tekkan ondan e'tiboran u vujudini g'alati huzun butkul egallaganiga iqror bo'ldi. Holbuki ko'ngilni xira qilgulik biror voqea hali ro'y bermadi. Holatini tahlil qilishga ulgurmay, Abdulloh o'zini uchoq eshiklari yonida ko'rdi. Dimog'iga urumchi nafasi urildi. Yo'lovchilar shoshilib nimadandir qo'rqqandek zinadan palapartish tushar edi. Abdulloh ham ularning bu holatini ko'rib g'ayri-ixtiyoriy tezlashdi. Tezlashdi-yu, bizni hech kim xumayapti-ku degan o'y ongida yilt etdi. Uchoq maydon ari uyasini eslatdi. Hech kimning hech kim bilan ishi yo'q. Turfa odamlar yuk aravachalarini sudrab yuguradi. Xitoycha baqir-chaqirlar quloqqa chalinadi. Abdullohning xayolini band etgani insonlarning yuzlari edi. Barchaning qiyofasi bir xil. E'tibor bersangiz unda emas, kimdir baland, kimdir pakana, kimdir qora ko'z, kimdir qo'y ko'z, kimdir qirg'iz qovoq, kimdir yapaloq burun, kimdir qirra burun, birov cho'zinchoq yuz, birov yumaloq boshara, ayrimlar soqollar, ayrimlar ko'sa. Ularni bir xil ko'rsatgan umumiy sifat qon qonga, zehnu zehniyatga, jonu ruhga, aqlu qalbga singib o'rnashib ketgan qo'rquv hamda tobelik mungi edi. Bu mung ularning o'zlaridan yashirin, biroq Abdulloh kabi hurriyatli o'lkadan kelgan har kimga peshvoz chiqadi. Bu mung achchiq tutun kabi dimoqni achishtiradi. Hammadan ana shu tutun tarqalib atrofni qoplagan. Tiqilinchda yuk aravachasini bazo'r olishi bilan Abdullohning qarshisida porim kiyingan yoshi 35 va 40 o'rtasidagi bir kishi paydo bo'ldi. Ko'zi qiyiq, jigarrang, yuzi yumaloq, soqoli qirtishlangan, kostyum shim kiygan bu odamning Uyg'ur ekanligi aniq edi. "Assalomu alaykum. Xush keldingiz mehmon," dedi. Abdullohga mamnun qo'l cho'zib. "Ismi sharifim Moyimxon Sotim. Uyg'ur yoshlar tashkilotining yetakchi faoliman. Kommunistik partiya a'zosiman. Kommunistman, ya'ni partiyamiz rahbari ko'rsatgan yo'ldan yurib bormoqdaman. Sizni kutib olish menga buyurilgan. Siz turkiyalik Abdulloh Yorqinsiz. Qadim Uyg'ur diyoriga xush keldingiz." Abdulloh unga peshvoz chiqajak mezbon haqida ogohlantirilgan edi. Demak, shu silliq nazarda tutilgan ekan. Garchi Abdulloh Moyimxonning xushchaqchaqligidan ensasi qotsa-da sezdirmadi. Chunki unga bu lutf juda soxta ko'rindi.
Muayimxon tinimsiz gapirib, Abdullohning diqqatini boshqa narsalardan asramoqchida edi go'yo. Uchoq maydondan katta, keng, ammo isqirt ko'chaga chiqishdi. Ko'chaning isqirtligi bo'shagan yelim suv idishlari, xaltalarning sochilib yotishi, ariqlarning axlatga to'laligi, ovozini vang qo'yib tinmayotgan katta kichik eski yangi rangli rangsiz o'z yurar ulovlardan chiqayotgan burqsiq tutunlar bilangina emas, bulutli osmon, nafasni ham ko'krakni ham qisadigan dim havo hamda qora qura sariq suruq pakana novcha semiz ozg'in odamlarning har qayoqqa olazarak shoshishi bilan ham namoyon edi. Yo'l yoqalarida tund binolari qalashib turibdi. Binolarning manglayiga xitoycha harflar yozilgan, har xil peshlavhalar osib tashlangan. Quyusida do'konlar qaynaydi. Ayolu erkak, yoshu qari, bolayu baqri do'konlarga kiradi, chiqadi. Soqoli o'sgan tilanchilar qo'l cho'zib bir nimalar tilanadi. Yo'l o'rtasidan qandaydir temir izlar o'tgan. Yo'l chiroqlari yonadi, o'chadi, yana yonadi, yana o'chadi. Muayimxon Abdullohni xitoycha rusumli ulovga taklif etdi. Ulov qo'zg'aldi. Bir necha daqiqadan so'ng diqqi nafas va xumraygan ko'cha ortda qoldi. Uylar siyraklashib, yo'l yanada kengaygandek bo'ldi. O'ydim chuqurlar kamayib, ulov ham qoqilmay qo'ydi. Uchoq maydonimiz shaharning chetrog'ida joylashgan. Sizni markazga olib ketyapmiz. Markaz madaniyatli, osoyishta, buyuk Xitoy va kommunistik siyosatning asl qudratini ko'rasiz. Bunyodkorligiga guvoh bo'lasiz, dedi Muayimxon Sotim. Vatanparvar yoshlarimizning xorijda o'qishi yutug'imiz. Biz katta rivojlanish yo'lidamiz. Xitoy yer yuzini lol qoldiryapti. Xitoyga kamarbasta Uyg'ur xalqi, Shinjon o'lkasi ham buyuk yo'ldan, buyuk kelajakka bormoqda. Siz yoshlarimiz ichidan asl iqtidorlarini saralab olishingizga ishonchim komil. Abdulloh Muayimxonni bosh silkib ma'qullagandek o'tirsa-da zerikib ketdi. Universitetda o'zini bozorga soladigan jipiriq yoshlar bo'lardi. Hammaga yaxshi ko'rinishni istaydigan bu toifadan Abdullohning doim ko'ngli aynigan. Muayimxon esa o'sha yoshlardan ham o'tib tushdi. Kommunistlar yig'inida minbarga yopishib olgan vaysaqi notiqlarning hammasiga xos holat edi bu. Ular odatda miyasiga payvandlangan yasama g'oyaviy jumlalari bilan boshni og'ritib yuboradilar. Muayimxon kommunistik jamiyat qurayotgan siyosatning eng ko'p uchraydigan vakillaridan biri edi. Ular joriy etilgan hamma qonunlarga rioya etadilar. Qayishuvchanligi uchun hamma teshikka sig'adilar. Qoidalarda axlat yeyish yozilsa, albatta ishtaqa bilan faqat axlat yeyishadi. Ularda shaxsiy did mavjud emas. Katta rahbarlarga taqlidan kiyinishadi. Masalan, poyabzal va kostyumshimning rangi, galstukning ko'rinishi, sochni qay tarafga yotqizib tarash kabilarda ham ergashadilar. Abdullohga bunday madaniyat yot edi, chunki u kelayotgan o'lkada kommunizmning hayot baxsh nafasi yo'q, dindan erkin bo'lishdek taraqqiyparvar g'oyalar Turkiyada ham ustuvor esa-da, dinning fayzi odamlardagi samimiyatni hamon ta'minlayotgan edi har qalay. Muayimxonning vaysashlariga bosh silkisa-da, xayoli boshqa joylarda yurgan Abdulloh yo'lning qaysidir qismida o'rgimchak to'ridek qavatlashgan ko'priklardan o'tisharkan qoyil deb yubordi. Bundan Muayimxon ilhomlanib ketdi. Bu kabi ko'priklar buyuk Xitoy qudratidan bir darak. Yo'lboshchisi kommunistik partiya millatning ijodi. Bunday inshootlarning sanog'i yo'q. Kommunistlarning bunyodkorligi haqidagi hayajonli qissalardan Abdullohning qulog'i batang bo'lishi arafasida ulov o'rimchi markaziga kirdi. Mehmon uni tinglash ishtiyoqidan yiroqligini nihoyat anglab yetgach, Muayimxon ham sekin jim bo'la qoldi. Markaziy ko'cha orasida edi. Albatta, har xil ulovlar,
mutaharrik yozuvli peshlavhalar, shakl berilgan daraxtlar ko'chaga chiroy bag'ishlaydi. Xitoycha va inglizcha butiklar ko'p. Odamlar ham yurish-turishda, rasm-rusumda Avropacha bo'lishga talpinishini Abdulloh yaxshi idrok etdi. "Kechirasiz, Mayimxon," dedi Abdulloh. "Bir savolim bor edi." Gapirmay mayus o'tirgan Mayimxon mehmonning murojaatidan shodlanib ketdi. "Bemalol mehmon, bajonidil. Men namoz o'qiyman. Boradigan joylarimizda ibodatga sharoit bo'ladimi?" Mayimxon namoz, ibodat so'zlaridan g'ayri-ixtiyoriy bezovtalandi. Lekin tezda javob berdi. "Kommunistik partiya dindan voz kechgan. Xudo haqidagi safsatalarga men ham ishonmayman, biroq mehmonimiz dinga moyil bo'lsa, bemalol namoz o'qishi cho'qinib yukunishi mumkin." Mayimxon bu gaplarini kulimsirab gapirdi. Bu hol Abdullohga og'ir botdi. "Dinga bunday behurmatlik qilmang," dedi keskin, hatto ovozi titrab ketdi. Mayimxon musohibini tinchlantirishga shoshildi. "Aziz mehmon, bu haqorat emas, qizishmang. Kommunistik partiya insoniyat ongining eng yuksak kashfiyoti, bemisil yutug'idir. Din ham odamzod aqli topgan topilmalardan biri. Kommunizm insonlarni ongli bo'lishga chorlaydi. Din ongsizlikka da'vat etadi. Ong bilan yondashsak, din haqidagi tanqidiy fikrimdan siz nima uchun asabiylashyapsiz mehmon? Hamma dinlarda radikalizm bor. Bu ayniqsa islomda kuchli. Musulmonlarning hammasida radikallik unsurlari mavjud. Mehmon, men din haqida tanqid qilyapman. Sizning shaxsiyatingizni emas. Demak, ranjishingizga hojat yo'q. Keling, hamma narsani mana shunday ongli hal qilamiz." Abdulloh Mayimxon o'zi o'ylaganchalik gol emasligini tushundi. Mayimxon kommunistlik va dahrilik g'oyalarini o'ziga chuqur singdirgan noyob mutaxassis edi aslida. Uning oldida asabiylashish zaiflikdan bo'lishini Abdulloh angladi. Ichida "Astag'firulloh" deb takrorlay o'zini bosishga urindi. "Ajoyib mantiq," deb jilmaydi u. "To'g'ri aytasiz. Har bir masalaga ong ila yondashsak. Siz dinni, aynan islomni ilohiyat dasturi ekanligini rad etyapsiz. Bu fikringiz sababli jahli chiqayotgan musulmonni radikal deb ta'riflayapsiz, shundaymi?" "Shunday," javob berdi Mayimxon mamnuniyatdan yal-yal yonib. "Dindorlik va tajovuzkorlik hamisha yonma-yon yuradi. Dindan qutulish hamma yovuzlikdan qutulish demakdir." "Buni qarang. Shunga sira aqlim yetmayotgan ekan," zaharxanda qildi Abdulloh. "Kommunizmni eng ahmoqona g'oya, odamzod uchun zararli deb o'ylasam va aytsam, bundan g'azablanmang. Aks holda siz ham o'z mantig'ingizga ko'ra radikalizmni yuzaga chiqarasiz. Kommunistlar radikal emas, to'g'rimi axir?" Birdan Mayimxonning tusi o'zgardi. Siz buyuk kommunizm haqida bunday deya olmaysiz," dedi kuchanib. "Kechirasiz, qizishmang. Radikal bo'lmang," dedi Abdulloh. "Kommunizmni siz islomni rad etganingiz kabi rad etib, tahqirlaganingizdek tahqirlayman. Biroq siz musulmonlar g'azablangani kabi g'azablanmang. Bu radikalizmga aylanib qoladi." Mayimxon mum tishladi, lekin o'zini tezda qo'lga oldi. "Tilingizga erk bermang, mehmon. Siz kommunistik davlatdasiz," dedi tish orasidan. "Tahdid qilyapsizmi?" so'radi Abdulloh. "Hamma mehmonlarni tahdid bilan kutib olasizlarmi?" "Siz turkiyaliksiz, mehmon," dedi Mayimxon. "Biroq uyg'ursiz. Turkiya vatandoshi bo'lsangiz-da uyg'ursiz. Bu sizni buyuk kommunistik Xitoy davlatiga bog'lab tashlaydi." "Kechirasiz," rosmana qizishdi Abdulloh. "Men hoziroq Istanbulga qaytaman. Menga qilingan bu
tahdid sababli barcha dasturlarni bekor qilaman. Meni uchoq maydonga qaytaring. Bu keskin qarorni eshitib, Moyimxon o'zini yo'qotgandek bo'ldi. O'zingizni bossing, mehmon, ming bora uzr, dedi muloyimlashib. Dasturni amalga oshirish kerak. Axir bahs o'ta tabiiy jarayon-ku. Men hazillashdim. Nega jahlingiz chiqadi axir? Moyimxon shunday deb qahqah otib kuldi. Shunday kuldiki, ko'zidan yosh chiqib ketdi. Abdulloh uning haqiqatan ham hazillashganiga ishonib qoldi. "Obbo mehmon," dedi tizzasiga qo'lini urib kular ekan Moyimxon. "Arzimagan gaplarga xafa bo'lmang. Siz bu yerda avvalo buyuk kommunizm himoyasidasiz. Bir tola sochingiz to'kilmaydi. Zinhor xavotirlanmang. Mana manzilga yetib keldik. Abadiy do'stlik mehmonxonasi xizmatingizda." Ular ulovdan tushdi. 9 qavatli bino. Manglayiga xitoychalab yozilgan. Barzangi qo'riqchilar. Kirdi chiqdi ko'p. Xorijliklar. Oynavand eshikdan xizmatchi yugurib kelib, Moyimxonga ta'zim qildi. Xitoychalab bir nimalar dedi. Moyimxon ulov yukxonasiga ishora qilib, yukni ol deb buyurdi. Chog'i xizmatchi shunday qildi. Mehmonxonaning qabulgohi keng, yorug', serhasham, qizil ziynatlar haddan tashqari ko'p, salqin, qahva isi, yumshoq kursilar, xushmuomala xodimlar. Kelganlarga navbatchi ma'murlar jilmayadi, kalit uzatishadi, maslahat berishadi. 5-chi qavatdagi 21-chi maxsus xona oldindan buyurilgan, dedi Moyimxon ma'murlardan biriga. Xush kelibsiz, dedi jilmaygancha ma'mur ham uyg'urchalab va kompyuter oynasiga qarab buyurtmani topdi. Ha, mana 521-chi xona. Turkiya vatandoshi Abdulloh Yorqin uchun band etilgan. Marhamat, kalitni oling. Kalitni olib, ko'tarmada 5-chi qavatga ko'tarildilar. Xona shinam, derazalari shamolga qaragan, hamma sharoit muhayyo. Yoqimli xordiq, dedi Moyimxon iltifot ila. Mana bu telefon raqamim. Zarurat tug'ilsa tezda qo'ng'iroq qiling. Ertalab soat 9 da sizni 1-chi qavatda kutaman. Soat 10 da tadbirga boramiz. Safaringiz dasturini ham o'shanda beraman. Oqshomingiz xayrli o'tsin. Moyimxon ketdi. Abdulloh juda toliqqanini bildi. Boshi ichiga ari kirib olganday g'uvillaydi. Pardani ochdi. Shaharning qovog'i soliq qiyofasi namoyon bo'ldi. Quyosh kunbotarga oqqan. Telefon raqamlarini terdi va go'shakka dedi. Meni Istanbulga o'ling. So'ng uyining raqamlarini aytdi. 2 marta chaqiruv sasidan keyin kimdir go'shakni oldi. Assalomu alaykum. Narigi tomondan otasining tovushi keldi. Va alaykum assalom, Abdulloh. Senmisan o'g'lim? Ha, ota, Abdullohman, Urumchidaman. Yaxshi mehmonxonaga joylashtirishdi. Hammasi yaxshi, alhamdulillah. Ota bola biroz gaplashgach xayrlashdilar. Ertalab Abdulloh bomdodga uxlab qoldi. Uyg'onganida kun yoyilib ketgandi. Shoshib tahorat oldi. Fajrni ado etdi. Biroq ko'ngli g'ashlik changalida edi. Nonushtadan so'ng ko'tarmada pastga tushdi. Odam siyrak. Ko'pchilik uxlayapti shekilli. Abdulloh yumshoq o'rindiqlardan biriga o'tirdi. Stolga tashlab qo'yilgan gazetalardan birini oldi. Ham uyg'urcha, ham xitoycha. Birinchi sahifasida qirmizi sahnda Xitoy raisi savlat to'kib turibdi. Yonida daftarcha changallab boshi egilgan bir necha kishi xuddi eng muhim ishlari raisning nutqini yozib olishdan iboratdek turishibdi. Abdullohga bu erish tuyulishi kerak edi, biroq Urumchi havosi uning o'pkasiga kirib, qoniga singib ulgurgani uchunmi, negadir ajablanmadi. Go'yo shunday bo'lishi kerak degan axborot uning miyasiga avvaldan quyib qo'yilgandek edi. Tuyqus bir chinqiriqdan Abdullohning hushi boshidan uchib sakrab ketdi. Ma'muriyat oldida bir xitoylik yosh xizmatchini tepib baqirardi. Abdulloh hayron qoldi. Xizmatchiga biror tepki qattiq tegdi shekilli, bukchayib hiqillab qoldi. Abdulloh ularning oldiga yugurdi.
Xitoy odam yerda yotganning yuzini majaqlamoqchidek oyog'ini ko'targan edi. Abdulloh uni itarib yubordi. Sahnda odam siyrak edi. Biroq ko'pchilik bu holga indamayotgandilar. Abdullohning himoyaga otilgani bir necha soniyada ro'y berib, hamma qotib qoldi. Kutilmagan turtkidan yiqilgan Xitoy o'rnidan turib, hezlanib keldi-da Abdullohning jag'iga musht soldi. Abdullohning ko'zidan o't chaqnadi. G'azabi miyasini qaynatdi. Endi u ham o'zini ushlay olmadi. Bor kuchi bilan Xitoyining iyagiga musht urdi. Xitoy g'iq deb ovoz chiqardi-yu yerga yiqildi. Yiqilarkan boshi devor qirrasiga tushib yorildi. Bir zumda qon oqdi. Mehmonxonada qiyomat qopgandek shovqin ko'tarildi. Politsiya yetib keldi. Kirish chiqish eshiklari qat'iyan yopildi. Kaltak yegan xizmatchi murdadek oppoq edi. Xitoyini tez yordam olib ketdi. Abdullohning qo'liga kishan solishdi. 12-bob tugadi.